Конечно же. Коллективный Запад стремится превратить Казахстан, как он уже сделал это с Украиной, в антироссию. Следующая проблема – это Казахстан. Kremlin'in özünün oyunu. Özünün oyunu, mən şunaqa təşqi siyasətdə başqa bir xuruclarını ham işlətib qoyuşu akıbat nəticəsində cəmaçılıqını Ukrayna uğruşdan çalğıtış, Ukrayna uğruşu borasıdır, müzakirələrə məcbur qılışının yana bir de yolu sifatı da mənə şunday vahimələrini siyasi meydana olub çıxıyor. Rusiya imperiya sifatı da mavcud ikən, o heç qaçan uğruşdan ulug' davlatchilik hamlalardan voz kechmaydi. Imperiya bor ekan, u doim imperiya o'z jonini urushlar oqibatida, qurol aslaha, zulm oqibatida ushlab turadi imperiya. Rossiya imperiyasida mavjud ekan, u urush qiladi. Qozog'iston bo'lsin, boshqa mamlakatlar hisobida o'zining territoriyasini kengaytirib turishi u bor narsa mavjud, lekin men demoqchiman, bu yaqin 5 yil, 10 yil ichida Rossiya biror bir davlatga bostirib kira olmaydi. Tushunarli. Yusuf aka, meni qiziqtirayotgan savol, shunday ehtimollik bo'lgan taqdirda Markaziy Osiyo o'zini qanday ko'rsatadi? Birinchidan, men o'sha Rossiya agar Qozog'istonga bostirib kirsa, davlat rahbarlarining shijoati Ukraina masalasida qanday o'zini tutgan bo'lsa, agar Qozog'istonga bostirib kiradigan bo'lsa ham xuddi shunday tutishda davom etadi. Lekin boshqa bir jihati bor. Masalan, yashaydigan shu mamlakatlarda yashaydigan xalqlar o'zining tashabbusi bilan borib urushga aralashishini, jarayonni to'xtata olmaydi rahbariyat. Ya'ni Qozog'iston tarafidan borib Rossiyaga qarshi urush ga qatnashishi O'zbekistondan, Turkmanistondan yo boshqa turkiy xalqlardan borib ixtiyoriy Qozog'istonni qo'llab-quvvatlashi, bu bor narsa, bu bo'ladi va bu jarayonni birorta mamlakat rahbari, O'zbekiston rahbariyati shu jumladan to'xtata olmaydi. Agar shu urush bo'ladigan bo'lsa, Rossiya Qozog'istonga bostirib kiradigan bo'lsa, 100 minglab odamlar borib Qozog'iston tarafidan urush qilishi mumkin. Ya'ni siz har holda rasman hukumatlar, deylik, O'zbekiston, Tojikiston, Turkmaniston betaraflik maqomini saqlab qolishiga ishonasiz. Hatto Rossiya Qozog'istonga shu rahbariyatlar, shu avtokratik respublikalar rahbarlari, o'zini hokimiyat tepasida qolishini, umrini uzaytirishini ular Kreml yordamida, Kreml dastagi oqibatida shunga erishyapti. O'zini o'sha hokimiyat tepasida qolishi, uzaytirishi, o'sha avtokratik rejimning umrini uzaytirishi Rossiyaning dastagi bilan bo'lyapti. Shunday bo'lgandan keyin Qozog'istonga bostirib kirsa ham, bular mana shu Ukraina pozitsiyasida qanday neytral bo'lgan bo'lsa, xuddi shunday neytral pozitsiya. Rossiya agar bostirib kiradigan bo'lsa, oldin mana shu narsani erishadi, shu narsaga. Oldin shu narsaga erishadi, tashqi siyosatda bularga ma'lum qiladi, neytral pozitsiyada turasan, keyin bostirib kiradi. Lekin xalq rahbarlardan so'rab o'tirmaydi. Hozir fidoi millatparvar fidoi insonlar juda ko'p. Marash mustaqillik davrida qo'shni respublikalar bilan, ayniqsa Qozog'iston bilan xalqimiz orasida munosabatlar, yaqinliklar ancha, o'sha integratsiya jarayoni, tabiiy integratsiya jarayoni nihoyatda ildiz otgan va mana agar bostirib kiradigan bo'lsa, xoh Rossiya bo'lsin, xoh Xitoy bo'lsin, deylik, tashqi har qanday tahlikada qo'llab-quvvatlashiga ishonaman ko'pchilik. Men o'ylayman, bir ommaviy tarzda bo'ladi, lekin 100 minglab odamlar borib Rossiya Qozog'iston tomonidan urushga qatnashishi mumkin. Bu tabiiy. Bunga lekin O'zbekiston rahbariyati qarshi tura olmaydi, to'xtata olmaydi bu jarayonni.